Bu qo'shiq bizni tariximiz, yoshligimiz, to'g'rimi, yaxshilar? Toshkenim onam qo'shig'i bilan juda ham ko'plab yoshlar katta bo'lgan. Juda ham ko'pchiligimizga tanish qo'shiqlar. Aynan bugun mana shunday qo'shiqlarni taqdim etib, barchaga xush kayfiyat bag'ishlaganingiz uchun sizga ham atalgan maxsus sovg'alar bor. Marhamat qilib, Shod guruhini ajoyib qo'shiqlar uchun mana shunday ajoyib mukofotlar tayyor bo'lsa, bersanglar, mana xudo xohlasa guldiroz qarsaklar shallab tursa, taqdim etsak nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Ijodiy barkamollik hamroh bo'lsin, mana shunday mukofot bilan chin qalbdan samimiy muborakbod etamiz. Bering, bering, marhamat. Davomiy qarsaklar bo'lsin. 25 yillik ijod hazilakam ijod emas.